Yo'q, suv aq to'lsa, inim ko'taradi. O kuni borganmiz, naryoqda suv oz edi, bunaqa edi, ba'zi suv yo'q edi, piyoda o'tib ketganmiz. Hozir endi aq to'lib, buyoqqa o'tyapti. Да. To'lsa, ini buyoqqa o'tadi. Piyoda yursak bo'lmaydimi? Ular piyoda kelibdi. Boraveramiz Toltayda. Toltaydan. Toltayda. Toltayda. Toltaydan ham boraveramiz. Ketdik go'zallar. Endi bugungi kunimizni sayrga bag'ishlaganmiz, yuramiz. Bismillahir rohmanir rohim. O'tdan esing saqlama. Ho, aynib ketdim. Ha, bulut tushyapti, qora bulut. И andaqasi ham bor ekan. U nima? Nima u? Rezinkasi bor ekan. U ham qayiq ekan shekilli. Ha. Minib olarkan shekilli uni. Minib olib o'tarkan uni. И Ikki yonida oyoq qo'yadigani bor ekan. Belida oma. Oyoq qo'yadigani bor ekan. Ha, minib olarkan. Mana shunda ketaymi? Voy. Ko'ylak olib kelmabsiz, tushib ketsak. Yetib borguncha adoyini yeysan. Datlarda tollar bundaqa ko'klar ekan mana. Duxobani o'rniga, gan o'rniga ha deysiz. Bizobada yotdik. Ana qayiqlari. Qayiqqa tushishyapti odamlar. Suvga tashlab yuboring. Chuqurlik. Qo'qonda uch uyidan ekan bular. Choli kampir qo'lig'ini ushlashib olib qayiqqa qarab ketishyapti. Qayiqqa tushamiz deyishib. Biz yoshligimizda suv kelganimizda mana shu turgan joylarimgacha suv bo'lardi. Tushib ketsang chiqolmaysan battan deb vahima qilinardi. Hozir suv oz ekan. Bilmadik endi. Ko'karib olib kelib qo'yishgan ekan, biz ketganimizda. Biz aytib ketdik, ko'karib olib kelib qo'yinglar deb. Ketdik, arqaga ketishlar keldilar. Keling opa. 40 mingdan olib borib olib kelasiz. Qimmat ekanda. Borilar o'shanda ketasiz. 20 qilsa chiqamiz. Ha, 20 ga biz chiqib qo'yamiz. Bo'lmasam piyoda. Ha, piyoda qanday chiqish piyoda? Bu yoqqa yo'l yo'q, qanday chiqasiz? Bu naryoqdanmi? Ha, bu yoqdan borib kelinglar, hech qatna yo'q. Yo'l yo'q ekan, baribir qaytishdi. Voy, qolasan. Opa. Odamlar ketadi. Uka, qanday yurasiz qayiqda? Unga ham chiqamizmi endi? Erkin aytmoqchi, quruq suvga pulni sarflab ketib qolganmiz. Ha. Yo'q, 30dan bo'lmaydi. Mana qiyqiryapman, haqiqiy jo'li. Bo'lmaydi 30dan. 30dan bo'lmaydi, bo'ldi, so'rab ol. Odam ko'p qoplaveradi 30dan qilavering. 15 aka, 15 baqa bo'laveradi. Maningami? Mana ko'ndi 30ga. Hali sherigimiz u bu qiz. Yo'q. Nima deydi? Ey, voy go'zal. Kelinglar akalar. 30 qiling, Ana mana 30. qancha? 40. Qancha ko'raychi? Ham 40 ming ekan. Qali. O. Uchib ketar, baylaydigan. Bor ekan. Nimalarga Rasmga oling, tashlab qo'yasiz menga. Videoga olyapsiz. Ana bola qochib tursa, uyda cho'ri. Ne chiqaringlar? Qanchadan chiqdik? Qanchadan? 30dan qiling o'g'lim. Tushing. 30danga olib borib olib kelasizmi? Tashlab qo'yasiz. 40 mingga olib borib olib kelaman. 20 ming, aka 20 ming. Bilet berasiz. Bilet O'zim bilet nima yaxshi. Ha? Mana unda ketdi xolos, aylanmadi-yu. Ashta. Kelinglar, ketdik, ketdik. Burun ham chiqqanimizda ashnaga borgan. To'g'ri olib borib tushirib qo'yardi. Shu shag'alni orqasida bitta uy. Ha, aka, shag'alni orqasida bitta choli kampir yashaydi. Yashaydimi haliyam? Yashaydi. U orqa tomon. Yuring olib boraman, o'shalar. Uchovlar bu yoqqa boradi.